Joriy yilning 22-28 avgust kunlari Germaniyaning Apaska kompaniyasi bosh direktori Aleksey Sverlov rahbarligida delegatsiya mamlakatimizda bo'ldi. Ushbu tashrif davomida delegatsiya Farg'ona viloyat hokimligi, Samarqand davlat tibbiyot universiteti va Samarqand davlat chet tillar institutida tashkil etilgan uchrashuvlarda ishtirok etdi. Unda tomonlar FlegUz dasturi doirasida hamshiralik ishi yo'nalishida o'qiyotgan talabalarni bir yil Germaniyada tahsil olishi bo'yicha kelishuvlarga erishdi. Biz Germaniya delegatsiyasidan hamkorliklar va FlegUz dasturi doirasida erishilgan kelishuvlardan kutilayotgan natijalar haqida intervyu oldik. O'zbekiston va Germaniya o'rtasida sog'liqni saqlash sohasidagi hamkorlik juda muvaffaqiyatli rivojlanmoqda. So'nggi bir necha yil ichida ko'plab yirik loyihalar amalga oshirildi. Ikki mamlakat o'rtasida tajriba almashish, tibbiyot xodimlarining malakasini oshirish kabilar shular jumlasidan. Hozirgi kunda o'zbekistonlik mutaxassislar Germaniya klinikalarida malaka oshirmoqda. Shu bilan birga nemis mutaxassislari va professorlari O'zbekistonga kelib, o'z bilimlari bilan o'rtoqlashish barobarida bu yerlik shifokor va olimlar tajribasini o'rganadi. Quvonarlisi, biz ikki davlat o'rtasida hamkorlik ko'prigini qurishga muvaffaq bo'ldik. Ushbu hamkorlik ko'prigi bugungi kunda hamshiralik sohasida ham loyihalarni ishlab chiqish imkonini beradi. Germaniyada bu kadrlarga ehtiyoj katta. So'nggi 1,5 yil ichida esa O'zbekistonda maxsus kasbiy ma'lumotga ega bo'lgan hamshiralar uchun nemis tilini o'qitish dasturlari yo'lga qo'yildi. Bu ta'lim davlat klinikalarida nemis ish beruvchilarining standartlari va talablariga javob beradi. Bugungi kunda bemorlarga g'amxo'rlik qilish uchun juda ko'p xodimlar zarur. Loyihamiz FlegUz deb ataladi. Bu nemischa so'z bo'lib, aynan shu kasbni anglatadi. Hozirgi paytda aynan shu dastur bo'yicha O'zbekistonda bir necha guruhlar tashkil etilgan bo'lib, ularda hamshiralik ishi yo'nalishidagi mutaxassislar o'qimoqda. Shu tariqa o'tgan 1,5 yil ichida tashkil etilgan guruhlardan birinchi guruhi Germaniyaga ishlash uchun ketayotganidan juda mamnunmiz. Ushbu tashrif davomida turli uchrashuvlar bo'lib o'tadi. Loyihamizning keyingi bosqichi bu boradagi ishlarni yanada kengaytirishdir. Группы из всех регионов страны. С нашим приездом в этот раз. Bu safar kelishimiz bilan FlegUz dasturini kengaytirishga qaror qildik. Dasturimiz endilikda 2+1 deb ataladi. Ya'ni talabalar 2 yil O'zbekistonda o'qiydilar. 3 yilga kelib esa amaliyot o'tash uchun Germaniyaga jo'nab ketadilar. Bu bilan ular 2 ta diplomga ega bo'ladilar. Ularda ham xorij diplomi, ham O'zbekiston diplomi bo'ladi. Keyin esa Germaniyada ishlashga qoladilar. Tashrif doirasida biz 2 ta kelishuv imzoladik. Biri Toshkent tibbiyot akademiyasi bilan, ikkinchisi Farg'onadagi akademiya bilan. Dasturga asosan talabalar bu yildan o'qishga qabul qilinadilar. Ya'ni joriy yilda talabalarni saralash boshlanadi. Ushbu dastur doirasida biz Germaniyadagi Freiburg davlat universiteti kasalxonasi, Mannheim universiteti kasalxonasi bilan hamkorlik qilamiz va talabalarga biz tomonidan, ya'ni Apaska kompaniyasi tomonidan yordam ko'rsatiladi. Bundan tashqari ular universitet klinikasi va davlat tomonidan ham qo'llab-quvvatlanadi. Buning samarasida ular munosib oylik maoshga va ish tajribasi bilan maoshlarini oshirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Со стажем работы.